Salom aleykum, salom aleykum. Mana biz İstanbul şehrida aytishlaricha İstanbul şehrida şu kunlarda kiygan insonlarning eng baxtlisi kimler degan savolga shunaqa javob berish yaptı. Kimni zontigi bo'lsa o'sha baxtli deyish yaptı. Brat, brat, assalomu alaykum. Как у вас? Все хорошо? Нормально? Как вы, ребята? Ой, молодцы! Как сами, нормально? Все, все, удачи! Сегодня мы уже увидим, а мы бахты и сонна, которые играют в зонтики бороняют! Зонтики это мэн! Зонтики сбоса, если бы 50 мм, 50 мм, Şerege besleyen bulandı. Yaşlılar ona kısır kaldı. Aynen aynen aynen. Ortaklar İstanbul şehrindeyiz. Cüdayam şehir çıraylık. Bu deniz de atın mı? Katta deniz karıcı bulas. Karıcı katta deniz de kim atı? Bana merhamet ortaklar. Hamma yok deniz. Cüda ham katta. Hakikaten hem katta. Tavsiye kılamız. Gelişle, aylanışla, görüşle. Şehir özgürlüğü cüdayam yutuklu tamalları köp. Turizm cüdayam yaşlı başlangıyan. Biz ustazımız Saydur Odan Cavcı Davda Tıkmayın. Ben yakın hani ötüket bakayım mı? İkinci etaj diyen diye. Aşkana ikinci etaj diyen. Lestizeden çıkaslardı da. Mıramır ne mor ya? Mıramır ne mor ya? Mıramırlık dengizek yani. Hayırlı mıramır var bunu? Marmar dengizi. Marmar? Marmar dengizlik ya. Tavsiye qilganga boring haqiqatdan. Qaraylar-da, shahar bir chiroyliga o'xshaydi, bir eski joylari ham ko'pdi. Lekin yaxshi. Qarmanlar. Yomir ekan-da endi. Ha, mashina ham joyda. Bu mashina tepada o'tirishda. Nari sayda. Nari sayda. Tepada o'tirmak bo'lsa. 150 metr yurasizlar dedi. Ha. 130 bo'ldi. 130 bo'ldi. Hozir bir yaqin tanishimiz ovqat yeyish joyini tavsiya qilishdi bizga abet qilgani. Shunga abetni bir qilib ko'raylikchi deyapmiz. Istanbuldagi eng zo'r nomerdagi restoran ekan. Mana shu. To'g'risini aytsak biz uch anchadan beri kelib ketib yuribmiz. Hech normal ovqatlar bizga o'xshagan zo'r emas. Hech maqta olmaymiz biz. Juda ham yog'i ekonom qilishadi. Qaytda qolgan o'tlar bilan xamirni aylantirib beraveradi. Nima ovqat zakaz qilsangiz, o'tga xamirni aylantirib beradi. O'shaning uchun bu yoqqa kelmoqchi bo'lsalaring bonkaga go'shtchi bosib kelinglar. To'g'risi bo'ldi. Ikkita chitili bonkaga go'shtni bosib kelish kerak, mazza qilib yeyish kerak. Ana, ana. Ile o'zimizni qazi qartani bosib kelinglar bonkaga. Haqiqatdan pistamiz qaro. Jonlar yomon bo'lsin. Sog' bo'linglar. Yana nimalar aytamiz hurmatli tinglovchilarga? Qishda Istanbulga kelsalaring albatta zontik bilan kelib, bir yomg'ir mavsumi boshlansa 20 kun bir oydan bo'ladi ekan. Iya. Mana mana shu aka. Mana. Diyor aka, siz Istanbulda yuguryapsizmi? Как раз mana zo'r joy. Qani qani aytingchi yugurish haqida. Yugurgani eng zo'r joy dengizni chekkasi. Eng toza havo bo'ladi. Ertalab yugurganlaringda o'zi badan tarbiyadan boshlash kerak ertalab. Uxlamasdan, uxlamasdan. Ha, yaxshi. Nima beradi bizga? Kamida yarim soat 40 minut yugurish kerak. Agar har kuni supurgichka bo'lsa, вообще ajoyib. Badaningiz uyg'onadi. Butun kun davomida energichni bo'lib, hamma ishlaringiz rivojini beradi. Zo'r. Va Diyor aka meni unchalik ko'p yugurishni bilmaydi baribir. Bizda endi menimcha har kuni paryadichni ulug'bay bo'lsa kerak. Har kuni yuguradi. Har kuni ertalab men vaqtli turib yo'liga tur, yo'liga tur. Vaqtli turyapti. Vaqtli turib hakimni yugurmoqchi bo'laman men. Yugurmoqchi bo'lganingiz o'zi 50% yugurgan hisoblanadi. Odam qilmoqchi bo'lsa 50% bo'ladi degani. Keyin o'qlayman, tursam yugurib bo'lgan bo'laman. Maqsad bo'lsa 50% bo'lgan bo'ladi. Sog' bo'linglar, jonlar yomon bo'lsin. Rahmat. Bo'ldi, İstanbul'dan salam.